Assalomu alaykum hammaga. Cobalt mashinasiga 2-3 kun oldin yangilik bo'lgandi. Cobalt mashinasiga bar 12 fason bar Cobalt mashinasiga to'liq ustanovka qildik. Uzoqdan ko'rinishi juda ham. Endi biz sal qo'shimcha kiritdik bu barimizga. Bu yerda zaryadchiklari ham bor, беспроводный zaryadchiklari ham bor. Mana qo'ysak bo'ladi, переключатель 100B o'rtasida joylashgan. Беспроводный shuna qo'ysak ham zaryadga olaveradi. Black pianosini qo'ydik. Mashinamizga primer richag ham qo'ydik, keyin bu yerini koja qildik. Kojasi ham shunaqa. Mexanika o'tkazishlari ham birga bir ishlaydi. Tablodagi. Спутники найдены. Hammasi birga bir ishlayapti. Gabaritlarga ham yonadi. Endi biz podsetka qilganmiz, oq yonib turibdi. Berizoviy yonadi. Barimiz juda ham qulay, ikkita stakanchik bor. O'rtaga telefon qo'ysak bo'ladi, suv hammasi qo'ysak bo'ladi. Ruchnik zavodskiy joyiga qo'ygan. Ko'tarilishda muammo bo'lmaydi. Zazorlari birga bir tushgan. Zazorlar hammasi joy-joyiga tushib turibdi. Orqadan ko'rinishi, orqasiga USB port ham qilganmiz. USB port o'zida bo'lmasa ekan, buni biz qo'ldan tayyorlab chiqdik. Hozir fonarik zaryadga qo'yib qo'yibmiz. Fonarik zaryadga qo'yib qo'yibmiz hozir. Mana olib turibdi 51%. Ikkalovi ham ishlaydi. O'zida bo'lmasa ekan, buni tayyorlab chiqardik. Uzoqdan ko'rinishi shunaqa tartibda ko'rinadi. Juda ham yoqdi menga. O'zim mashinamni ustanov qilaman. Bu barimizni ochsak, ochilishi, ishlari ham kengish, yopilishlari ham zo'r. Ustidagi kojalari ham juda ham ideal chiqqan. Orqaga o'tirganlarga noqulaylik tug'dirib qolmaydi. Shuning uchun juda ham zo'r ekan. Bu tomonlari, zazorlari ideal tushgan. Primer richag juda ham yarashdi. Endi barimizda narxini aytib o'taman. Bez ustanovka 650 ming so'm qilib beramiz. Taqalgan narxi o'sha bo'ladi. Bo'lish narxi shu. 650 ming so'm sotilishi. Bez ustanovka ana shunaqa narx bo'ladi. Dastlabki xizmatlarimiz ham bor. Bemalol telefon qilaversangiz bo'ladi. Ustanovka xizmati kerak bo'lsak, alohida bo'ladi. Malibu primer richagimiz 150 ming so'm bo'ladi. Endi koja qilib berish, ustanovkalar ichiga kirib ketadi. Orqasi USB port qilib berishlar alohida narx bo'ladi. Klientlarimiz juda ham yangiliklarni xohlab telefon qilayotgani, shuning uchun YouTube'ga qo'yib yuboramiz buni. Yangilik juda ham ko'p obunachilarni aytdim. Qo'yib videoga joylashtiring. Agar yo'qsa, narx ma'qul kelsa, borib qo'ydiramiz degandi. O'zini zavodskiy richagi ham qo'ysa bo'ladi, hech qanaqa muammo qilmay tushaveradi. O'zini zavodskiy richagi ham joy-joyiga qolsa bo'ladi. Malibu primerdagini qo'yish shart emas. O'sha uchun tanishlarga borib qo'yamiz. Uzoqdan ko'rinishi juda ham zo'r. Chexolga ham noqulaylik keltirib chiqarmaydi. Birga bir tushadi. Orqalari ham qotilgan, bar umuman o'ynamaydi. Hech qayerga kesilmaydi, teshilmaydi, zavodskiy holatda turadi. Narxini aytib o'tdim. Alohida ustanovkasi o'zini обычный holatiga skoroslari bilan 150 ming so'm bo'ladi. Agar qo'shimcha qildiraman desangiz, qo'shimchaga primer richag, chexol, orqasi USB portlarigacha kirib ketadi. Video maksimal tarqatib qo'yingizlar. Shunaqa barlar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaversangiz bo'ladi. Ko'rinishi juda ham chiroyli, e'tibor uchun hammaga rahmat. Tagiga telefon nomerini qoldirib qo'yaman videoning tagiga, bemalol bog'lansalaringiz bo'ladi. Adresimiz Toshkent shahri. Yerimizda ham bor. Bemalol jo'nataveramiz. E'tibor uchun hammaga rahmat.